Ukam Markus uchun, Türkler öldürgen barcha dostlarımız uchun intikam jangimizni boshlaymiz. Sen kelishuvlarni qon bilan muhrlashni yaxshi ko'radiganga o'xshaysan. Kelishuvimiz qutlug' bo'lsin. Sabah. Farmonimizga quloq solsalar yaxshi. Agarda quloq solmasalar, tekishga quloq solishni boshlagan bo'ladilar. U holda o'zlarini uvol qiladilar. Taparni har qadamidan xabardor bo'lishga urinyapman. Sen ham bu xususda qo'lingdan kelganini qil. Zero bu masala ikkimiz uchun ham istaganlarimizni beradi. Malikshohning qulashini. Men davlatman. Sen davlatning hojatisan xolos. Davlat bergan maqomchalik borsan. Bu yerda bir davlat bo'lsa, u ham menman. Aytgan ma'lumotlarni olib keldim, Tomas. Men ham senga Mitrasning salomini keltirdim, Livia. Na. Og'zimdan chiqqan so'z ortiga qaytadi. Va na qinidan chiqqan qilich. Demak, Sanjaram, siz ham mendan yashirganingiz Shahzoda Tapar bilan bog'liq. Bugun soat 21:00 da. Some TV kanalida.